Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, suda yaşayırken baka hakkında saval sorabdılar. Baka halal mı? Şimdi bunu bizde insanlar urfuda istemal kılışmasa ham, gahada bir saval bugün de oldu. Xitoylar şunu yiydi, şu Xitoylarga şu baka satsak, bo'ladi mi? Degen saval bugün de. Çünkü eğer baka haram bo'laydigan bo'lsa, uni sotish ham harom bo'ladi-da. Menimcha bu savol ham shundan kelib chiqqan. Yoki aytaylik birov yeydi desak ham hech qanday muammo yo'q. Ya'ni kimdir yeyishligi ham mumkindir. Baqa haqida Sahih Buxoriyda Sha'bi rahimahullohdan rivoyat kelgan. U kishi aytganlarki, "Law anna ahli akalu ad-dafadi'a la at'amtuhum." Agar shu ahlim meni qurbaqa yegan deydi, ularga shuni taom qilib bergan bo'lardim degan. Biz bilan nima demoqchi? Halol demoqchi. Yeganda pishirib berardim deyapti. Ya'ni bu yemaydi deyapti shunchaki. Endi bir inson bir narsani yemaydi degani u harom degani emas. Xuddiki masalan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga dob qo'yilgan. Dob ichki marzumon hayvon. Bu ham Sahih Buxoriyda kelgan. Xolid ibn Valid Rasululloh o'tirgan bo'lganlarida shu qo'yilgan paytda Rasululloh endi yemoqchi bo'lganlarida ayollar aytgan, "Axbiru Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mayakul." Rasulullohga bu nima yetganlarini aytib qo'yinglar degan. Shunda nima bu desalar aytishganki, bu shu dob. Dob shu ichkimarga o'xshagan hayvon. Shunda Rasululloh shu zahoti qo'llarini tortganlar. Xolid ibn Valid so'raydi shunda, "Haromun huwa ya Rasululloh?" Bu harommi deganda, "La, lakinnahu lam yakun bi ardi qaumi fa ajiduni u'afu." Harom emas, faqat shu bizni yerlarda yo'q edi bunaqa narsa, shuning uchun bundan jirkanyapman deganlar. Shunda Xolid ibn Valid aytganki, "Fajtarartuhu fa akaltuhu va nabiy sallallohu alayhi vasallam yanzur." Men sekin tortib shuni yedim, Rasululloh qarab turardi degan. Boshqa rivoyatda kelganki, "Law kana haroman ma ukila fi ma'idatin nabiy sallallohu alayhi vasallam." Agar bu harom bo'lganda edi, Rasulullohni dasturxonda yeyilmasdi degan. Qarab o'tirmasdi Rasululloh. Demak, inson bir narsadan jirkanishligi, hattoki payg'ambar alayhissalom bir narsadan jirkanganlari, bu uni harom qilib qo'ymaydi. Aslida bu qurbaqa, ya'ni suvdagi bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh halol. Suvdan chiqqan har qanday narsa halol. Chunki Alloh taolo oyatda "Uhillalakum saydul bahri" degan. Dengizdagi hamma ov sizlarga halol qilindi. Akulani yesa ham, hattoki nimani yesa ham, dengizda tug'ilib o'sgan hayvonmi, halol. Va taomuhu uhillu lakum oyatining davomida taomi ham sizlarga halol deydi. Taomi deganda buni tafsirida aytilganki, hattoki o'ligi degani. Ya'ni tirigini olsak tushunarli, hattoki o'ligi ham halol. Dengizdagi hamma narsa o'ligi ham, tirigi ham halol. Shuning uchun ham Shuray aytganki, "Kullu shay'in fil bahri mazbuh" degan. Bu ham Sahih Buxoriyda kelgan asar. Dengizdagi hamma narsa so'yilgan hayvon hukmida degan. Toza ya'ni Rasululloh so'zlari ham bunga dalil. "Huwa at-tahur ma'uhu al-hillu maytatuhu." Dengiz suvi poklovchi, o'limtigi halol deganlar. Ya'ni o'limtigi halol bo'lsa, tirigi bir tariqa ala halol bo'ladi. Imom Malik aytganlarki, agar suvdan suv parisi chiqib kelsa ham so'yib yuvuringlar degan. Endi bu bir majoziy gap. Ya'ni aslida bu yo'q narsa. Shu darajada mubolag'a tarzida aytgan. Hamma narsa halol degandek qilib, agarchi suv parisi bo'lsa ham suv yuvuringlar halol degan. Shuning uchun aslida qurbaqa halol. Buni sotib pul qilsa ham yoki boshqa qilsa ham bo'laveradi. Biroq yeyman desa yesa ham bo'laveradi. Lekin ba'zi ulamolar karih sanagan qurbaqa yeyishdi. Chunki bu jirkanch narsalar turkumidan. Jirkanch narsalar haqida Alloh taolo aytadiki, "Yuharrimu alayhimul khaba'is." Jirkanch narsalarni payg'ambar harom qiladi deydi. Lekin bu dalil bo'lmaydi. Chunki yuqorida aytdik. Mana payg'ambar alayhisalom o'zlari jirkangan narsalarni harom qilmadilar. Bu oyatdagi jirkanch narsalarni harom qiladi degandan maqsad haqiqiy harom bo'lgan jirkanch narsalardi. Bir narsa halol bo'lsa, lekin inson o'zi jirkansa yoki hattoki payg'ambar alayhisalom bundan jirkangan bo'lsalar ham, bu harom bo'lib qolmaydi, vallohu alam.